O'zbekiston yoshlar ittifoqi Andijon viloyati kengashining o'tgan davrdagi faoliyati haqida. Nishon nomidagi davlat mukofotiga erishganimdan so'ng o'zimning tengdoshlarimda ham bu mukofotga bo'lgan muhabbatni yanada oshirish, ularga bu mukofotga erishish uchun keragicha yordam berish uchun harakat qildik. O'zbekiston yoshlar ittifoqi o'zini bildirgan taklif va loyihalarini qo'llab-quvvatlagan holatda dugonajonlar klubini tashkil qilishim uchun amaliy ko'magini berdi. Bugungi kunda klubimizda 7 to'garak o'z faoliyatini ko'rsatmoqda. Viloyatimiz bo'yicha 1000dan ortiq qizlar bugun klubimizga a'zo. Yoshlar bandligini ta'minlash borasida amalga oshirilgan ishlar. Viloyatda ishga joylashtirilgan yoshlar soni 10877 nafarni tashkil qiladi. Shundan oliy ta'lim bitiruvchilari 713 nafar, kollej bitiruvchilari 2751 nafar, jazoni o'tash joylardan qaytganlari 153 nafar, mavsumiy ish bilan ta'minlangan yoshlar soni 889 nafar, doimiy ish bilan ta'minlangan yoshlar 3589 nafar, harbiy xizmat qaytganlari 1170 nafar, ulardan ishga joylashganlari 870 nafarni tashkil etadi. Искусство в моей жизни пришло, когда я еще был маленьким. Когда мне было 4 года, у нас в доме звучала такая музыка, национальная дельфроч. Я под этой музыкой начал танцевать. Моя бабушка замечала, что у меня есть какой-то божий дар. И она дала меня на хореографию, чтобы развиваться по своей искусству. Те, кто выбрал направление искусства, это никогда не ошибается. Нас поддерживает организация Союза молодежи. Для нас очень хорошо дается все возможности, чтобы показать себя и проявить свою талант. Ijtimoiy himoyaga muhtoj yoshlar uchun o'tkazilgan tadbir va loyihalar 3080 ta. Nogironligi bo'lgan yoshlarning 95 nafariga nogironlik aravachalari taqdim etildi. Fuqarolik pasportini ololmayotgan 72 nafar yoshlarga moddiy ko'mak berildi. Imkoniyat cheklangan hamda uyda ta'lim oladigan yoshlarning 568 nafariga o'quv qurollari taqdim etildi. 26 nafar xotin-qizlarga tikuv mashinalari taqdim etildi. Ijtimoiy himoya tadbirlari doirasida 2788 nafar yoshlar tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Sud zalidan ozod qilingan yoshlar 4 nafar va ularning barchasi ishga joylashtirildi. O'zbekiston yoshlar ittifoqi tashkil topgandan keyin yurt kelajagiga hissa qo'sh loyihasini ishlab chiqdim va ushbu loyiham bilan O'zbekiston yoshlar ittifoqi stipendiyasi sohibi bo'ldim. Loyihamning asosiy maqsadi uyushmagan yoshlarni muammolarini o'rganish va ularni hal qilishga amaliy yordam berishdan iborat. Yoshlar ittifoqi ushbu loyihani qo'llab-quvvatlar ekan, men albatta loyihamni rivojlantiraman. Andijon viloyatida yoshlarini tadbirkorlikka jalb qilish bo'yicha ko'rsatkichlari. Tadbirkorlik faoliyatini boshlaganlari 7684 nafar, kredit ajratilganlari 130 nafar, kreditlar miqdori 8 milliard 980 million so'm, yer joy yoki bino ajratilganlari 22 nafar, moddiy texnika ajratilganlari 3 nafar, davlat ro'yxatidan o'tganlar 7684 nafar, yaratilgan ish o'rinlarida 583 nafar yoshlar mehnat qilmoqda. Yoshim 21 da. Qo'l ostimda esa 16 gektar yerim bor. O'zbekiston yoshlar ittifoqi ko'magida 400 million imtiyozli kredit olib, chorvachilikni rivojlantirmoqchiman. Ichki bozorni arzon va sifatli mahsulot bilan ta'minlayman. Yosh tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha ko'rsatkichlari. Yoshlar tadbirkorlik klasterlari: Andijon shahri, Vasaka, Buloqboshi, Jalaquduq, Marhamat, Oltinko'l, Xo'jaobod, Paxtaobod tumanlarida jami 8 ta tashkil etildi. Unda 44 nafar yosh ish bilan ta'minlandi.